Maftun, Maftun, trendda bitta yangi zo'r ashula bor, eshitasizmi? Faqat yangi bo'lsa. Yap yangi, hali hech kim eshitgan yo'q. Unda eshitamiz. Bo'ying yetib kiribsan 18 yoshga. Menmi? Ha, yor kerak endi sen qalam toshga. Bo'ying yetib kiribsan 18 yoshga. Yor kerak endi sen qalam toshga. Menman yoring, beg'uboring, vafodoring, dilda boring, topding mana ko'ngildagi yoring. Sizmi? Onam borar sovchilikka ammam bilan. Hey! To'yda Hofiz Yulduz xonim hamdam bilan. Bazmi Jamshid, yor do'stlar bizda bo'lar, hamma ko'zlar baxt tilaydi birma-bir mehmon do'stlar. Qale. Zo'r. Men ham boraman xizmatda. Yo'q, siz sahnada bo'lasiz. Ha, men sahnada. To'ylar muborak.